Xo'p. Ha, bu savol juda ham ko'p beriladi. Avvalo Xudo rahmat qilsin, Murod Rajabov ustozimizni o'zbek kinosiga qo'shgan katta hissalar to'g'risida aytmoqchiman. O'sha biz yaxshi ko'radigan Tangalik bolalar, Ulfatlar, Temur xotin filmlaridagi beqiyos, betakror rollari hammamizni qalbimizga yetib borgan. Va o'ylaymanki, bunaqa darajadagi, bunaqa kalibrdagi ijodkorlarni, aktyorlarni biz qadrlashimiz kerak, ardolashimiz kerak. Murod Rajabov bilan Super kelinchak, Ichki kuyov va boshqa filmlarda birga rol ijro etganmiz va ko'pchilik bizni ota-o'g'il deb hisoblashadi. Aslida ham shunaqami? Hozir shu savolga javob beraman. Yo'q. Men Murod Rajabov o'g'illari emasman. Biz shunchaki birga rol ijro etganmiz filmlarda va familiyamiz bir Rajabov. O'ylaymanki, sizni qiziqtirgan savolga javob berdim. Agar yana savollaringiz bo'lsa, izohlarda kutaman. Eng yaxshi savolga javob beramiz.